Hurmatli tomoshabinlar, hozirgina mana shu uyimizni proyektini ko'rib, to'g'risi o'zimga ham juda ham yoqdi. Sizlarga ham albatta yoqadi degan umiddaman. Ushbu uyimiz 2.8 sotix yer maydoniga 6 xona va mansardli qilib qurilgan ekan. Hozir men sizlarga ushbu uyimizni proyekti va mana shu uyga fundamentidan tortmash tomini yopgunga qadar qanchaga tushganini videoning davomida batafsil ko'rsatib o'tamiz. Ketdik. Bismillahirrahmanirrahim deb do'stlar, videomizni boshlaymiz. Uyimizni qaranglar, juda ham chiroyli proyektda qurilgan ekan. Xo'p, ushbu uyimiz ko'rib turganlaringizdek, hovlimizning o'rtasiga qurilgan. Mana bu tomonda darvoza xonamiz. Menimcha keyinchalik mana shu yerda naves bo'lib, mana shu yerga kelsa kerak. Mana bitta mashinalaringizni qo'yib ko'rasiz bemalol chiroyli qilib. I mana shu joyda bitta narsa o'rtoqlar, mana shu darvozachi akalarimiz bo'lsa yoki bo'lmasa Tunika Fondmi yo Akfa yoki mana shu qurilish sohasida mana shu qanday ish qiladigan ustakalarimiz bo'lsa ham, mana shu ishlaringiz yurmayotgan bo'lsa, mana shu qurilish sohasida mana bizga murojaat qilinglar. Mana shu videolarimiz orasida sizni ishingizni yo mahsulotlaringizni reklama qilib berib ketamiz do'stlar. Bemalol bizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Kommentariyada, opisaniyada telefon nomerimizni qoldiramiz. Bemalol shu nomerlarga murojaat qilsanglar, mana shu ishingizni yurgazishga yoki mahsulotingizni sotilishiga birgalikda ishlaymiz o'rtoqlar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Xo'p, ketdik do'stlar, uyimizga keladigan bo'lsak, uyimizni razmeridan boshlaydigan bo'lsak, 20 ga 14 razmerda qurilgan ekan uyimiz. 208 sotix yer maydoniga 280 kvadrat bo'lyapti jami. Xo'sh, keling birinchi uyimizni qisqacha mana shu xona razmerlari va proyektlari bilan qisqacha tanishib chiqamizda va keyin uyimizga ketgan rasxodlarni batafsil videoning davomida tushuntirib ko'rsatib boraveramiz. O'rtoqlar, uyimizni orqa tomoniga o'tish uchun mana bunday atdelni joyib tashlab ketishgan. Bu yer 1.30 ga uzunligi shu 14 metr bo'lgan. Xo'p, keling uyimizni mana bu tomondan ko'radigan bo'lsak, asosiy kirish eshigi o'rtoqlar ikkita bo'lyapti. Bu yerdan bitta, u narigi tomondan ham bitta eshik qo'yib ketishgan uyimizni ichiga kirish uchun. Keling, mana shu yerdan kirib boraveramiz o'rtoqlar. Xo'sh, kirganimizda birinchi bo'lib do'stlar, koridorimizga ko'zimiz tushadi. Bu yer mana 2 ga 6 razmerda mana koridorimiz bo'lgan ekan. Ro'paramizda bitta katta zalimiz bor. Hop, zalimiz razmeri o'rtoqlar 13 ga 6. Hozir bu joyga qaytamiz atdelni. Birinchi mana shu koridorimizdan bu tomonda yana bitta xonamiz bor. Shuni sizlarga ko'rsatib o'tib ketaylik. Xo'p, bu xonamiz o'rtoqlar figurali xonamiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu yer figurali bo'lgan. 3.5 ga 6 razmerda bo'lgan. Bu yer yo detski yo bo'lmasa kattalar yotoqxonasi qilsa kerak menimcha uy egalari. Bu keyinchalik uy egalarining xohishiga qarab. Xo'p, men bilishim bo'yicha mana bu yer katta zal, ko'rib turibsizlar, bu yer. Hozir buning ham qaytamiz. Mana bu tomondan koridor bo'ylab yurib boraylik. Birinchi, xo'p, koridorimizdan yurib borganimizda o'rtoqlar, kuxnamiz bu yer, mana ko'rib turibsizlar, bu kuxnamiz razmeri 5 ga 3.5 razmerda mana kuxna uchun joy tashlab ketishgan ekan. Mana tepalari shu nima deydi, loy shuvoqlari уже bo'pti. Pastlari kontener poldan bo'lishib bo'pti. Уже mana tok montaj ishlari ketyapti mana. Mana bu yerlarga eshik derazalari уже pashta o'rnatib ketishibdi. Mana ustakalarimiz, mana shu akfachi ustakalarimiz bo'lsa ham bemalol murojaat qilsanglar, mana shunaqa uy qurilishlarida sizni ishingizni reklama qilib berib ketamiz. Mana shu uy egalariga tavsiya berib ketamiz. Bemalol mana nima deydi, sizga anchaligi bo'ladida, nima deydi, ishingiz yurishiga o'z hissamizni qo'shgan bo'lamiz. O'rtoqlar, mana koridorimizdan yurib kelganimizda mana bu tomonda ham bitta eshigimiz bor edi. Mana bu tomondan ham kirsak bo'ladi. Mana bu yerda bitta eshigimiz bo'lyapti. Bu o'rtadan kuxnadan bu tomonga ham o'tsak bo'laveradi, i narigi tomonga ham bu o'tsak bo'laveradigan sharoitlar qilib ketishibdi. Endi bu tomonga o'tadigan bo'lsak, bu menimcha shu ikki xo'jalikka mo'ljallab, keyinchalik shu farzandlarni uylab joylab hali qilgandan keyin ularga atdeyni mana bitta mehmonxona i yotoqxona uchun joy tashlab ketishgan ekan. Bu yerimiz o'rtoqlar, mehmonxonamiz 4 ga 6 razmerda bo'lgan ekan. Mana bu xonamizni mana ko'rishlaringiz mumkin hozir. Mana xonamizni ko'ringlar, juda ham chiroyli va shinam. Mana bu yerda hozir patolog pol qismlarini qilish jarayonlari ketyapti.
Xo'p, bu tomonga o'tadigan bo'lsak, o'rtoqlar, bitta yotoqxonamiz 6 ga 3 yarim razmerda mana yotoqxonamiz ham ko'ringlar mana. Bu yerda mana shundaqa yotoqxona uchun joy tashab ketishgan ekan yotoqxonamiz ham anchagina keng bo'lgan ekan lekin. Pastlari o'sha konteynerni polida baquvvat qilishibdi. Akfeyshik derazalarimiz o'rnagan. И mana yotoqxonamiz o'rtoqlar o'zini maxsus sanuzeli, ya'ni dushi bor o'rtoqlar, bu yer razmeri 2 ga 120 razmerda mana o'zini dushi mavjud ekan do'stlar. Xo'p, bu yerdan yana bitta eshik qo'yib ketilgan. Bu tomonda do'stlar mana obshi dush sanuzelimiz bor ekan bu yerda mana. Obshiga joy qilishgan ekan bu yerda obshiniki razmeri o'rtoqlar 2 ga 1.5 razmerda mana bo'lgan. Bu ana qaranglar, mana shu joyda ham bitta narsani aytadigan bo'lsam, dush, banya va tomoni o'rtoqlar kuxna bo'lyapti. Shu santexnik soha haligilari hammasi xullas mana shu bir joyda joylashgan. Mana shu joydan Ariston qo'ygan ta'tiringizda ham issiq suv yetib kelguncha kutib turmaysiz-da, orasi yaqin bo'lganligi uchun issiq suv tez keladi dushimizga ham va oshxonamizga ham. Shunaqangi puxta haliginda o'ylangan va mana shu dushlarimiz tagi polning o'rtoqlar mana tupli pol bo'lgan mana tupli pol sxemalarini ko'rib turibsizlar. Xo'p, bu tomonda mana orqa eshik ham joy tashab ketishgan ekan. Bu yer mana kichkina koridor bo'lgan. Orqa eshikdan kirib bu yoq yotoqxonamiz bor. Bu yoq katta zalimizga chiqasiz. Bu tomon o'sha obshi dush, bu yotoqxonamizni dushi. Menimcha tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Xo'sh, o'rtoqlar, zalimiz 13 ga 6 razmerda. Mana zalimizni qaranglar, kattaligini. Oho, ashincha mana kerakcha mehmoningizni kuzatsangiz bo'ladi. Juda ham katta zal tashlashgan ekan, gap yo'q. Menga juda ham yoqdi. Zalimiz ham adashmayotgan bo'lsam, tagi ko'rib tursizlar, fundament sement kuyilgan ekan. Menimcha bu yer to'klib pol bo'lgan bu ham. И mana bu joyda do'stlar, aytib o'tganimizdek, mansard qismiga chiqish uchun mana joy tashlab ketishgan. Men shu yerda, menimcha adashmayotgan bo'lsam, shu zina qilsa kerak, ikkinchi etajga chiqish uchun. Endi hozir bu yerda sharoit yo'q ekan tomiga chiqish uchun, shuning uchun do'stlar, aytga buyurmaysizlar, mana iloji boricha mana xona razmerlari bilan qisqacha tanishtirib ko'rsatib o'tyapmiz. Xo'p, zalimizni mana ko'rdinglar, o'rtoqlar, zalimizdan to'g'risangiz, eshik tashqariga chiqib ketsangiz ham bo'ladi, koridor, koridordan uyog'i tashqariga chiqib ketamiz. Xo'p, mana bu yerda do'stlar, detski xonamiz bor ekan, bu yer 3.5 ga 5 razmerda, mana zalimizdan detski xonamizga ham kirishingiz mumkin. Bu yer taglari pol bo'lgan. Mana ko'rishimiz mumkin. Xo'p, menimcha mana xonalar razmeri bilan qisqacha tanishtirib o'tdim. Sizlarga mana tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Zalimiz, detski xonamiz bu yoq. U tomondan o'sha kichkina koridorimizga o'tamiz. Orqa eshikdan chiqib ketsak ham bo'ladi, yotoqxonaga ham o'tib ketsak bo'ladi. Obshi dushimiz bu yerda joylashgan. Xo'p, endi bu tomonga chiqadigan bo'lsak, mana o'sha hozirgi kirgan koridorimiz mana bir mana kuxnamiz do'stlar mana bu tomoni o'sha yana bitta xonamiz joylashgan. Xullas menimcha do'stlar xonalarimizni joylashuvi menimcha tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Endi do'stlar kelinglar mana shu uyimizga ketgan rasxodlarni qisqacha tanishtirib o'tamiz. Endi o'rtoqlar ushbu uyimizga ketgan rasxodlarni aytib o'tadigan bo'lsak, birinchi bo'lib do'stlar podushkasidan boshlaymiz. O'rtoqlar, ushbu uyimiz fundamenti podushkasiga 12 tonna sement ketgan ekan. Sesmasiga do'stlar 5 tonna sement ketgan deb aytishyapti. Uy egalari shu esida qolganini aytib o'tyapmiz o'rtoqlar. Podushkasi 80 ga 30 razmerda bo'lgan ekan. Ushbu uyimiz xomg'ish bilan urilgan. Xomg'ish 42 ming dona xomg'ish ishlatilgan va 10 mingta o'rtoqlar mana shu derazani qirg'og'iga asosiy burchaklarga 10 ming dona pishgan g'ish ham ishlatishgan ekan. Tom o'rtoqlar 400 kvadrat tunika ketgan ekan mana shu tom qismiga. 98 ta to'sin ketgan ekan o'rtoqlar. Tomlari strapelar qarag'aydan bo'lgan ekan. Jami 150 ta qarag'ay ishlatilgan ekan. Va bu uyimizga o'rtoqlar mana ko'rib turganingizdek akfa eshik derazalarimiz o'rnatibdi. Jami xo'p 16 million so'mga tushibdi mana shu eshik derazalari.
19 ta deraza, 5 ta eshik o'rnatdi mana shu uyimizga. Xullas do'stlar, mana shu uyimizni hozir endi ustapularni aytmadik. Endi asosiy ketgan rasxodlarni aytib o'tdik. Endi umumiy ketgan rasxodlarni bu uyimiz o'ta ham baqivat, mana bunday katta mana shvellilab qo'yib, shunaqangi mustahkam va puxta proyektda qurilgan uyimiz ekan. Keyingi videoroliklarimiz o'rtoqlar mana shu uyimizni bitgan jarayonlarini ham kanalimizda kuzatib borishinglar mumkin. Endi do'stlar, bu uyimizga ketgan rasxodini aytib o'tadigan bo'lsak, umumiy mana shu holatiga kelgunga qadar o'rtoqlar 300 million atrofida pul ketibdi mana shu uyimizni shu holatiga kelgunga qadar. Menimcha yaxshi ketgan deb o'ylayman. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Shuni kommentariyada yozib qoldiringlar. Do'stlar, bizni mana shu videolarimizni mana shu qilishimizdan sabab mana shu chetda yurgan yurtdoshlarimiz bor yoki bo'lmasa uy quraman deb harakat qilib pul yig'ib yurgan oshna og'ayni bo'lmasa obunachilarimiz bor, shularga mana qisqacha bo'lsa ham mana yordamimiz tegayotgan bo'lsa, foydamiz tegayotgan bo'lsa ushbu videorolikimiz albatta bizni qo'llab-quvvatlab like, kommentariy yozib qo'yasizlar degan umiddamiz. Xo'p, bizni qayerdan kuzatib boryapsiz sizlar? Shuni ham bir kommentariyada yozib ketinglar va mana shu bizni musofir yurtdan kuzatayotgan obunachilarimiz bo'lsa ham tez orada mana shu O'zbekistonimizga kelib, sizlar ham mana shunday chiroyli proyektlarda uylar qurib, mashinalar olib, to'ylar qilish hammamizga nasib qilsin. Do'stlar, sizlar bilan men Oybek Ashurov bo'ldi. Videoroligimizda xato, kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Buni ham kommentariyada yozib ketsanglar. Keyingi videoroliklarimizni albatta to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Videoni mana shu joytigacha ko'rganlarga kattakon rahmat. Sizlar ham mana shu uyimizni proyekti yoqdi degan umiddaman. Kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldirishingizlar mumkin. Keyingi videolarimiz orqali ko'rishguncha xayr-sog', omon bo'linglar.